Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbimiz Allah Teala'ya hamdü sana olsun. Peygamberimiz aleyhisselam'a durudu salavatlar olsun. Ben azizler, hammamızın haberimiz var. Bütün alemde, bütün dünyada, şunlar kadar yurtumuzda buluyken bu teşviş, koronavirüs teşvişi hammamızın malum. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dedi ki: "Estaizu billah, Khaliqu kulli şey'in." Hamma narsani yaratuvchi menman deb Allah merhamet qiladi. Ya'ni bütün varlığını yaratgan zot, bugungi hammani tashvishga solib turgan bu koronavirusni ham yaratgan zot bu Rabbimiz Allah bo'ladi. Allah xohlagan ish albatta bo'ladi, xohlamagan ish albatta bo'lmaydi. Allah xohlagan ishni hech kim tosa olmaydi. Allah xohlamagan ishni hech kim bajara olmaydi. Aqidan shunday mustahkam qilib olishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom hadislarida va hayotlarida sizu bizga inson bolasi, qalbida iymoni bor inson hayotda qandek bo'lishligimizni va qandek yashashligimizni ham amaliy ham nazariy ko'rsatib ketdilar. Shuning uchun Alloh Qur'onda: "Ey mu'minlar, sizlar uchun payg'ambarlaringda chiroyli o'rnak va namunalar bor" deb Alloh Qur'onda marhamat qiladi. Haqiqatan ham payg'ambarimiz alayhissalomning hayotlarini o'rganadigan bo'lsak, biz judayam bir go'zal holatni guvohi bo'lamiz. Har sohada deyishim, kiyinishda, tozalikda, muomalada, yurishda, turishda, ovqatlanishda, xullas hayotimizning har bir ishda Rasulullohning hayotlarini o'rganadigan bo'lsak, bir go'zal odob axloqni albatta o'rganamiz. Ya'ni men bu payg'ambarimiz alayhissalomning go'zal odob axloqlarini gapirishimdan murod, mana xuddi shu kunlarda siz bizi boshimizga tushayotgan bu tashvish bizni Rasululloh alayhissalomni odob va axloqlarini yana ham mustahkam, yana ham mahkam o'rganib amal qilishimizga chaqiradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda siz bizga xitob qilib aytadiki: "Astaizu billah va anfiqu fi sabilillahi va la tulqu bi aydikum ila tahlukati va ahsinu innalloha yuhibbul muhsinin." Ya'ni Alloh siz bizga xitob qilib aytayaptiki: "Meni yo'limda ihson sadaqat qilinglar. O'zlaringni o'zlaring halokatga tashlamanglar va yaxshi, chiroyli, go'zal, ezgulik ishlarni qilinglar. Albatta Alloh yaxshilik qiluvchilarni yaxshi ko'radi" deb marhamat qilyapti. O'z aslida shu bitta shu oyatni o'ziga agar siz u biz qalbida iymoni borlar amal qiladigan bo'lsak, shu bitta shu oyatni o'zi bizni shu tashvishdan chiqarib yuboradi. Ya'ni qarangki, Alloh aytayaptiki, Allohning yo'lida infoq, ihson qilinglar. Ya'ni bu birinchi shu oyatdagi birinchi Allohning buyrug'i. Ya'ni bugungi kunda ko'ryapsizlar, xuddi shu ishlarda tashvishni yengillatishlik uchun, oldini olishlik uchun, shu bemorlikka chalinganlarga yordam berishlik uchun fond ochildi. Bugungi kunda Alloh sizu biz shu joyda yashab turgan, shu O'zbekiston vatanida yashab turgan va qo'lida boshqalarga nisbatan 3-4 so'm ko'proq puli bor insonlarga bir sinovki, bu bir imkoniyat desak ham bo'ladi. Ya'ni Allohning yo'lida deganda hech qanaqangi g'arazsiz, hech qanaqangi bir dunyoviy maqsadsiz, xolis qilingan yaxshilik, ihson, moliyaviy ibodatni Xudoning yo'lida bo'lgan ihson deyiladi. Ya'ni bugungi kunda siz u biz shu fondga, shu ochilgan jamg'armaga qo'limizdan kelgan yordamni qilsak, 34 million insonga ihson qilgan bo'lamiz. Tasavvur qiling, 34 million insonga ihson qilinsa, qanaqangi ajr savoblari borligini endi bu tillar ojiz. Alloh taolo oyati davomida aytayaptiki: "O'zlaringni o'zlaring halokatga tashlamanglar." Men bu oyatda bir oz to'xtalmoqchiman. Ya'ni o'zlaringni o'zlaring halokatga tashlamanglar. Bu oyatni tafsirida ulamolar har qanday ko'rinish bilan insonga zarar bo'ladigan har qanday ishdan saqlanishlik vojib degan ekanlar. Ya'ni bugungi kunda qo'shtirnoq ichidagi fuqarolarimiz, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi deganim, mana Telegram kanalida xabarlaring bor, Telegramda koronavirus degan kanal ochildi. Shunda hozir o'qidim men, shu bugungi chislo 28 martda
adashmasam 10 takam 2larda, peşinden keyin 10 takam 2larda okudum şekilli. Bitta viloyatda, endi viloyat nomini aytmay qo'yaray. 1046 ta shu karantinni qoidalarini buzganlar ro'yxatga olingan. Bu aniqlangan. Aniqlanmagani qancha ekan? Boshqa viloyatlar, 12 ta viloyatimiz bor bilasizlar. Endi o'rtacha hisobda har bir viloyatda 1000 ta danimiz shu narsaga, karantinga, o'zini ehtiyot qilish va shu bilan birga o'zgalarni ehtiyot qilish degani karantin degani. Shunga amal qilmaydigan bo'lsak, bir kunda 12000, 15000 fuqaroyimiz bunga amal qilmayotgan bo'ladi. Bular kimlar bular? Ya'ni Alloh taoloning gapiga kirmaydigan, Allohning buyrug'iga bo'ysunmaydigan, juda gunohkor, juda katta gunohkor bandalar degan. Ya'ni Alloh Qur'oni Karimda siz u bizga o'zingizni o'zingiz halokatga tashlama deb tursa-yu, biz o'zimizni o'zimiz ko'rib turib, yonib turgan o'tga urgandek bo'lyapmiz. Ya'ni Alloh Qur'onda boshqa bir oyatda o'z rahbarlaringa itoat qilinglar degan oyati ham bor. Ya'ni Allohning buyrug'i ham bor. Ya'ni bugungi kunda shu tashvishda, shu virus masalasida biz kimga quloq solishimiz kerak? Shariatimiz har sohada o'z mutaxassisiga quloq solishni buyuradi. Masalan, boshida, ko'zida davleniyasi bor odam nima qiladi? Namozda, sajda, ruku qiladimi, qilmaydimi desa, uni doktor biladi deydi. Ya'ni doktor, ya'ni doktor tabib sizga egilish mumkin emas. Egilsangiz, davleniyangiz bor sizni. Mumkin bo'lsa shariat xob bo'ladi deydi. Namozdagi ruku sajdalarda ishora bilan, ya'ni o'tirib, ozgina ishora qiling, ya'ni ishora degani ozgina egilib namoz o'qishni buyuradi. Endi tasavvur qiling azizlar. Alloh Qur'onda ruku qil, sajda qil degan, ya'ni namozda ruku, sajda farz amal hisoblanadi. Lekin o'sha odamni uzri bo'lganligi uchun sajda bilan rukuni o'sha namozda qanday bajarishi kerak bo'ladigan bo'lsa shuni bajarmay turavergin, mayli imo ishora bilan bajaring, shuni o'rniga o'tadi deydi. Ya'ni fiqhimiz, shariatimiz shu. Ya'ni demoqchi bo'lgan gapimiz, shariatimiz insonni sog'lig'i sohasida tabobatga, meditsinaga itoat qiladi. Ya'ni quloq soladi. Ya'ni bugungi kunda xuddi shu mutaxassislar, tabiblar, tabobatimiz, meditsina xodimlarimiz va shun bilan birga yurt boshimiz, rahbarimiz, sizu bizni uyda zarurat ish bo'lmaganda ko'chaga chiqmasdan uyda karantin qilib saqlanib o'tirishlikni aytib tursalar-u, bugun biz shunga bo'ysunmasak, itoat qilmasak, gapga kirmaydigan bo'lsak, bilib qo'yaylik, vojib amalini, ya'ni Allohning buyrug'ini bajarmagan bo'lamiz. Ya'ni juda katta gunohkor bo'lamiz. Vojib shunaqangi bir amalki, farzdan keyingi turadigan amal, bu Allohning buyrug'i hisoblanadi. Vojib amaliga amal qilgan odam juda katta savob oladi, savobga egador bo'ladi. Vojib amalni bajarmagan odam juda katta gunohkor bo'ladi. Azizlar, yana qayta aytaman, bu mani gapim emas, shariatimizni, Alloh taoloning kalomi bo'lgan Qur'oni Karimni va ulamolarimizning fatvolari bu gap, ya'ni bugungi kunda tibbiyot xodimlariga itoat qilishimiz vojib bo'ladi azizlar. Bugun niqob taqib yur deyaptimi? Niqob taqishligimiz azizlar vojib. Zarur ishing bo'lmasa ko'chaga chiqmasa uyda o'tirgin deyaptimi? Azizlar, bugungi kunda zarur ishimiz bo'lmasa ko'chaga chiqmasligimiz vojib azizlar. Nimaga? Chunki siz o'zingizni o'ylamassiz, lekin azizlar o'zingizni o'ylamassiz ham, lekin boshqalarni biz o'ylashligimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytlar, hadis muboraklarida mu'min odam shunday bo'ladiki, o'ziga ham, birovlarga ham zarar yetkazmaydi. Ya'ni shu karantin masalasiga to'laqonlik itoat qilmasligimizda o'zimizga ham, birovlarga ham zarar yetkazishligimiz xavfi bor. Shuning uchun azizlar, endi albatta biz bir fuqaro sifatida fikr bildirganligimiz uchun iltimos deymiz, lekin shariatimiz buyrug'i va hukumatimiz buyrug'i, ya'ni shariat tomonidan sizga va menga va shuni eshitayotgan odamga buyruq bo'ladi. Shariat tomonidan, hukumatimiz tomonidan buyruq bo'ladi. Biz tomonidan taklif va iltimos bo'ladiki, shu karantin masalasiga to'laqonlik amal qilaylik va bu ishlarda faqat karantinga amal qilishlik bilan birga kelinglar shu narsaga o'z hissamizni qo'shaylik. Ya'ni qandoq shu bugungi bo'layotgan, yurtimizda bo'layotgan bu tashvishni ozayishiga, oldini olishiga o'z hissamizni qo'shaylik. Nima bilan? Tushunmayotgan o'rtog'imizga tushuntiraylik. Oilamizda otalar, onalar, yosh kattalar, farzandlarimiz kechasida ko'chalarda bekordan bekor 3-4 ta bo'lib gaplashib turishdi, yurishdi. Hech qanaqangi bir zarar ishi yo'q. Mana men salkam 5 kundan beri umuman ko'chaga chiqmagan bo'lsam, mana bir yumus sabab bo'lib to'g'riroq aptekaga chiqdim. Lekin yo'lda xuddi shunaqangi holatlarni ko'rdim.
bu ota-onani ham hayotda juda katta roli bor. Ya'ni o'sha uydagi ota-onalar bu narsaga e'tiborsiz bo'lmaylik. Farzandlarimizni, nabiralarimizni uyda o'tirishlariga majbur qilaylik. Joy kelganda qattiqroq tegaylik. Agar beruxsat, zaruratsiz ko'chaga chiqayotgan bo'lsalar, shu narsani nazoratimizga oladigan bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh taolodan hammamiz chin dildan so'raylik. Alloh taolo butun olamdan va shular qatori yurtimizdan bu tashvishni o'zi ko'tarsin. Bu kasallikka chalinganlarga Alloh taolo mehribon zot g'azinali g'oyibidan o'zi shifo bersin. Yana bir oyat Alloh qalbimga soldi. So'zimni oxirida aytib qo'yaman. Alloh taolo Qur'onda bizga hamma narsani o'rgatdi. Ya'ni xuddi shu tashvishlardan bitta bu tashvish emas, inson hayotida qanaqangi bir muammo tashvishlarga yo'liqqan bo'lsa, shuni yechimini Alloh yana bir oyatda aytadi. Sa'idulloh va yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Kim agar menga taqvo qilsa, deydi, men unga shu tashvishidan, shu mushkulidan, shu qiyinchiligidan, shu muammosidan chiqib ketadigan yo'lni men ko'rsatib qo'yaman, deydi. Shuning uchun hammamiz doim Allohga o'z ibodat qilganmiz, tavbalar qilganmiz, istig'for, tasbihlarni ko'p aytib kelganmiz shungacha, lekin shu kunlarda azizlar yana ham ko'proq ibodat, duolar, zikrlar, Qur'on tilovatlar, shularga jiddiy e'tibor beradigan bo'lsak, inshaalloh tez kunlarda bu tashvishdan qutulamiz. Alloh taolo bu tashvishni ham birinchisi ham oxirgisi qilgan bo'lsin. Hech kimni oilasida nuqangi kasalliklar bo'lmasin, ilohim. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Mana duo qilaylik xalqimiz shunday bir qiyinchilik kunida, boshiga bir tashvish tushib turgan paytda xalqimizni sog'lig'ini o'ylab, tinchligini o'ylab xizmat qilayotganlar bor. Birinchi o'rinda tibbiyot xodimlari, ichki ishlar, harbiy xodimlar, milliy gvardiyamiz, davlatimiz xavfsizligini nazorat qiluvchi xodimlar va barcha kimiki xizmat qilayotganlar bo'lsa, hammalardan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Alloh o'zi hifzi himoyasida asrasin, xonadonlarni obod qilsin, qalblaridagi yaxshi niyatlarga ziyodasi bilan o'zi yetqizsin. Va shu xizmatlari davomida har xil yomonlik, kasalliklardan, ofatlardan Alloh taolo o'z panohida asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.